Assalomu alaykum, aka ukalar, hurmatli do'stlar. Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida birinchi qoringa 7 oylik semental bo'g'ozimiz, akalar. Dehqon tog'alarimizga tavsiya qilamiz. Korpuslariga ham yo'g'iga o'zlaring bahosini beringlar jonivor. Yelinlarni ham ko'rsataylik. 7 oylikka o'tgan, akalar. Mana. Xudo xolasa olib tazdan so'raganlarga tavsiya qilamiz mana. Mol o'ta chiroylisi. Narxi, akalar, tezda aytib, narxiga qiziqtirib sotaveramiz buni, akalar. Xonajinini puliga, akalar, qochma xonajini ham 100 tal olib kelayotganlar u 32 33 dan kamiga sotishmayapti, 35 36 narx aytib. Narxi, akalar, 43 million so'm, ozgina xayrini qilib beramiz. Mana o'zlaring ko'rib bahosini beringlar, akalar. 43 million so'm xayriga o'tib beramiz, akalar. 7 oylikka o'tgan. Bitta tashqariga olib chiqaylik, oyoq qo'llarni yaxshilab. Birinchi qoringa, akalar, главный si birinchi qoringa mana shalg'aylari. Xudo xohlasa molni olib tasini o'zlaring yetiltirib yuborasizlar, tuqqunicha ikki barobar bo'lib ketadi bu jonivor yana. Ha. Doktorlar bilan kelib bemalol tekshirib olishlarini tavsiya qilamiz. Ha. Voy mashalloh. Yosh mol bari turib beradi jonivor. Mana, akalar. Rolton kallasidan. Jonivor. Kelaverasizlar, xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida. Sog' bo'linglar.